Olimpiadaning ikkinchi oltin medali va rekordiga shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyev e'tibor qaratdi. Toshkentda o'tkazilayotgan video selektorni bo'lib bo'lsa-da, shu xabarni hammaga o'qib eshittirdi. Bunaqasi hali mamlakat tarixida bo'lmagan. O'zbekistonlik og'ir atletikachi Akbar Jo'rayev kecha 3 avgust kuni yana bir bor Olimpiada rekordi bilan oltin medalni qo'lga kiritdi. U dars va siltab ko'tarish bo'yicha Olimpiada rekordini yangiladi. O'zbekiston Milliy Olimpiada Qo'mitasi bu unutilmas boqiylik o'zbek sporti va og'ir atletikachi uchun juda katta ahamiyatga egaligini bildirdi. Qo'mita sportchining qatoriga 2 bor Olimpiada rekordi bilan chempionlikni qo'lga kiritayotganini alohida ta'kidlab o'tdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev og'ir atletikachi Akbar Jo'rayevning oltin medali va o'rnatgan yangi rekordiga shaxsan o'zi munosabat bildirdi. Prezident matbuot xizmati ham kechaning o'zida bu onlar bilan rasman bo'lishdi. O'zbekiston prezidenti Yaponiyadan xuddi shunday xabar kutganini aytdi. Yangilikni o'rnidan turib qarsak chalib olqishladi. Xursandchiligini video selektordagilar bilan oshkora baham ko'rdi. Barchani O'zbekiston terma jamoasi Tokioda erishgan yutuq bilan tabrikladi. Akbar Jo'rayevning oltin medali bilan O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi hisobidagi medallar soni jami 3-taga yetdi. Hisobdagi 2-ta oltin va 1-ta bronza medali bilan O'zbekiston medallar jadvalida eng peshqadam Markaziy Osiyo davlatlar mavqeyini yanada mustahkamladi. Sovrindor 78 jamoa orasida 28-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Qolgan MDH davlatlar hali Tokio Olimpiadasining oltin medalini qo'lga kiritishmagan, rekordini ham yangilashmagan. Nima ham derdik, O'zbekiston sportchilariga faqat omad tilab qolamiz.